Rossiya kuchlari Ukraina sharqidagi strategik Uglidar shahri markazida. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolarda rus askarlari bomba hujumidan vayron bo'lgan bino tepasida bayroq silkitayotgani ko'rinadi. Tasvirlar Uglidardagi ko'cha va daraxtlar joylashuviga mos keladi. Boshqa tasvirlarda esa 2,5 yil urush davomida Rossiya hujumlariga jiddiy qarshilik ko'rsatib kelgan kichik konchilar shaharchasi vayronlar ustidan tutun ko'tarilayotgani ko'rinadi. Viloyat gubernatori Vadim Filashkin vaziyatni juda og'ir deb atadi. Ukrainaga urushning 952-kunchi kuni xronikasi bilan men Hurmat Bobojon, assalomu alaykum. Rossiya strategik Uglidar shahrini egallaganini da'vo qilmoqda. Ukrain harbiylari esa shaharning g'arbiy qismi hamon Ukrain kuchlari nazorati ostida ekanini aytishmoqda. Uglidar strategik ahamiyatga ega shahar. Bu shahar Ukrainaning sharqiy va janubiy qismida ikki asosiy front kesishmasida joylashgan. Rossiya kuchlari so'nggi kunlarda hujum harakatlarini bu yerda kuchaytirgandi. Shaharni himoya qilayotgan Ukrainaning 72-chi mexanizatsiyalashgan brigadasi dron batalyoni komandiri Andrey Nazarenko Uglidarda vaziyat og'ir ekanligini aytadi. Ситуація в Ugledari дуже складна, надскладна, скільки Vaziyat juda og'ir, chunki hujumlar 6 oydan beri davom etmoqda va dushman doimo o'z saflarini yangi kuchlar bilan to'ldirib kelmoqda. Ряды, які нас штурмують свіжими підготовленими силами. Август ойдан бери Україна шарқида Росія қошинлари минтақадаги шаҳар ва қишлоқларни тинимсиз ҳужумга тутиб, олдинга силжишга эришди. Украина кучлари Россиянинг Курск вилоятига кутилмаганда бостириб кириши эсса, уларнинг ҳаракатини бироз секинлаштирди. Filashkinning aytishicha, mintaqaning hukumat nazorati ostidagi qismlarida hozirda 350 mingga yaqin odam qolgan. 2022 yilda keng ko'lamli bosqin boshlanishidan oldin hukumat nazorati ostidagi hududlarda 1 million 900 millionga yaqin odam bor edi. Urushdan oldin 14 mingga yaqin aholi istiqomat qilgan Uglidarda hozir atigi 107 nafar tinch aholi qolgan. Donetsk viloyati 2022 yilda keng ko'lamli bosqin boshlanganidan beri Moskva anneksiya qilgani da'vo qilayotgan Ukrainaning 4 ta viloyatidan biridir. Hozir Rossiya Donetskning 80%ini nazorat qilmoqda. Moskva viloyatining qolgan qismini qo'lga kiritish uning asosiy maqsadi ekanini aytib keladi. Prezident Vladimir Zelenskiy Ukrainada ruslarni orqaga surishga imkon berish uchun g'arbni ko'proq qo'llab-quvvatlashga, jumladan Rossiyaga chuqurroq zarba berish uchun uzoq masofali qurollardan foydalanishga ruxsat berishga chaqirib keladi. Ikki yarim yillik urushdan so'ng Uglidar vayronaga aylangan. Sun'iy yo'ldoshdan olingan mana bu tasvirlarda shahardagi vayronagarchiliklar ko'lamini ko'rish mumkin. Binolar yer bilan baravar, yo'l va daraxtlar 2024 yilga kelib butunlay yo'q bo'lib ketgan. Ukrainalik harbiy tahlilchilarning ta'kidlashicha, Uglidar ustidan to'liq nazorat Moskva qo'shinlarining mintaqada yanada oldinga siljishiga imkon beradi, chunki ular artilleriya o'qlari uchun kalit bo'lgan balandliklar ustida nazoratni qo'lga kiritdi. Bir jangda yo'qotish Ukrainaning Rossiyaga qarshi urushda mag'lub bo'lishini anglatmaydi. Chatham House'ning Rossiya va Yevrosiyo dasturi direktori o'rinbosari Orisiy Lutsevich Reuters muxbiri bilan suhbatda ana shunday fikrni bildirdi. Ruslar Ukraina hududini osongina egallab olish imkoniga ega emas deydi tahlilchi. Well, first I think it's important to understand that O'ylaymanki, Putin albatta bu holatdan o'z xalqiga urush uning rejasi bo'yicha ketayotganini ko'rsatish uchun foydalanishga harakat qiladi va u albatta Ukrainaning Kursk viloyatidagi Rossiya suveren hududining bir qismini egallab olgan haqida lom-mim demaydi. U o'z aholisini birinchi navbatda Ukrainada g'alaba qozonayotganiga ishontirmoqchi. Lekin Ukraina uchun bir jangda mag'lub bo'lish butun urushda mag'lub bo'lish ekanligini anglatmaydi. But they are making those advances, they are adapting their tactics. Ukraina janubi-sharqidagi Zaporojye shahrida Rossiyaning boshqariladigan bombalar bilan hujum oqibatida kamida bir kishi halok bo'ldi, 6 kishi yaralandi. Shahardagi turar joy binolari hujumlarga nishon bo'lgan. Zaporojye harbiy ma'muriyati rahbari Ivan Fyodorovning aytishicha, hujumda boshqariladigan bombalardan foydalanilgan. Voqea joyida bo'lgan politsiya shifokori Aleksandr Libalkoning aytishicha, yaradorlar katta jarohatlar va umurtqa pog'onasidan jarohat olgan. Rossiya tinch aholini chonga olganini rad etib keladi, biroq Ukrainaga 2,5 yildan oshiqroq davom etgan bosqinning oldingi chizig'i ortidagi shahar va shaharlarga muntazam zarbalar berib keladi.
va oqibatda asosan tinch aholi nobud bo'lmoqda. NATOning yangi rahbari Mark Rutte Bryusseldagi Alliance shtab-kvartirasida qilgan chiqishida AQShda bo'lajak prezidentlik saylovlaridan xavotirda emasligini, u har ikki nomzod bilan hamkorlik qilish mumkinligini aytdi. Rutte AQShdagi prezidentlik saylovidan bir necha hafta oldin NATO bosh kotibi lavozimini egallamoqda. Demokrat vitse-prezident Kamala Harris va NATOni tanqid qilib keluvchi respublikachi Donald Trump AQSh prezidentligiga da'vogarlardir. Men tashvishlanmayman, men ikkala nomzodni ham yaxshi bilaman, deydi Rutte. NATO rasmiylari va diplomatlari Rutte'dan Stoltenbergning ustuvor yo'nalishlarini Ukrainani qo'llab-quvvatlash, NATO davlatlarini mudofa uchun ko'proq mablag' sarflashga undash va AQShni Yevropa xavfsizligini ta'minlash bilan shug'ullanishini kutishmoqda. Birinchi oktyabr oqshomida Eron Isroil hududiga raketalar bilan zarbalar berdi. Eron davlat televideniyasi tomonidan yoyilgan Islom inqilobi posbonlari korpusi bayonotida Isroil tarafiga 10 raketa uchirilgani, zarba nishoni Tel-Aviv atrofidagi 3 harbiy baza bo'lgani aytilgan. Agar Isroil bu hujumga javob bergudek bo'lsa, Tehron yangi hujumni amalga oshirish bilan to'psa qilmoqda. Eronlik yuqori lavozimli mulozim Reuters agentligiga raketa otish haqidagi buyruq mamlakat oliy rahbari Oyatulloh Ali Xomanayi tomonidan berilganini bildirdi. Uning o'zi xavfsiz yerda deya qo'shimcha qilgan Reuters suhbatdoshi. Eron rahbariyati Isroilga berilgan raketa zarbasini AQSh va Yevropa ittifoqida terror tashkiloti deb tan olingan, G'azodagi Hamas guruhi hamda Livandagi Hizbulloh guruhi liderlari o'limi uchun qasos deb atagan. Hizbulloh qurolli guruhi bo'lishi bilan birga siyosiy partiya ham bo'lib hisoblanib, u Livan janubidagi Shia mazhabiga mansub aholi yashovchi hududning katta qismini nazorat qiladi. Isroil armiyasi vakili Daniel Hagari harbiylar mudofa uchun ham, hujum uchun ham yuksak jangovar hozirlik holatida ekanini bildirdi. Bu hujumga javob qaytarilishini qayd etgan Hagari, bizda rejalar bor, biz qayerda va qachon zarur deb bilsak, o'sha yerda va o'sha paytda harakatga kirishamiz, deya urg'ulagan. U Isroil harbiy havo kuchlari yaqin sharq mintaqasida to'la quvvat bilan harakat qilib, shiddatli zarbalar berishda davom etishini qo'shimcha qilgan. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu raketa zarbalari haqida gapira turib, Eron katta xatoga yo'l qo'ydi va buning uchun tovon to'laydi, deya bildirdi. Biz o'zimiz belgilagan qoidalarga rioya qilamiz. Kim bizga hujum qilsa, biz ham unga hujum qilamiz, dedi Netanyahu chorshanbaga o'tar kechasi Isroil hukumatı majlisida. Eronning ISNA axborot agentligi 1-oktyabr oqshomida Eron Isroilga hujum ortidan Tehron uzra havo hududini yopib qo'ygani haqida xabar qildi. Eron poytaxti aeroportidagi reyslar chorshanba kuni soat 10 gacha bekor qilingan. Isroil armiyasi radiosi ma'lumotiga ko'ra, Erondan Isroilga jami 200 ga yaqin raketa uchirilgan, keyinroq Tsahal Isroil tomonidan taqriban 180 ta raketa otilganini qayd etgan. Iddaoga ko'ra, raketalarning katta qismi Isroil kuchlari tomonidan AQSh qo'mondonligi bilan hamkorlikda urib tushirilgan. Yaqin Sharq mintaqasida qo'nim topgan AQSh esminetlari yaqinlashib kelayotgan Eron raketalariga qarshi tutuvchi raketalar uchirib, Isroil mudofasini dastakladi, deya ma'lum qilgan AQSh hukumatı. Ishlayotgan havoga qarshi mudofa tizimi ovozlari Quddus, Tel-Aviv, Ashkelon va boshqa shaharlarda eshitilib turdi. Reuters agentligining Okuy Milliy xavfsizlik kengashi ma'lumotiga tayangan holda xabar qilishchi, AQSh prezidenti Joe Biden Qo'shma Shtatlar qurolli kuchlariga Eron raketalaridan himoyalanishda Isroilga yordam berish va Isroilga yo'nalgan raketalarni urib tushirish haqida topshiriq bergan. Eronning raketa hujumlari davom etayotgan paytda O'zbekistonning Isroildagi elchixonasi bu mamlakatda istiqomat qilayotgan o'zbekistonliklarga tezkor ehtiyot choralarini ko'rish tavsiyasini berdi. Elchixona Isroildagi o'zbekistonliklarga jumladan raketa hujumlari paytida tezlik bilan bomba panalariga kirish, Isroil hukumatı va O'zbekiston elchixonasi rasmiy xabarlarini kuzatib borish, Isroil front orti qo'mondonligi bildirishnomalari va ogohlantirishlarga amal qilish, shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar va O'zbekiston elchixonasining aloqa ma'lumotlarini doimo o'zi bilan olib yurishni tavsiya qilgan. Keyinroq Tsahal raketa hujumi tugagani haqida xabar tarqatgan, vaziyatni baholash yakunlariga ko'ra aholiga butun mamlakat bo'ylab himoyalangan boshpanalarni tark etishga ruxsat berishga qaror qilingan, deya qayd etgan Isroil qo'mondonligi.
Isroil tezkor xizmatlariga ko'ra, Eron tomonidan uyushtirilgan raketa zarbalari natijasida biror bir kishining jiddiy jarohat olganiga oid ma'lumot kelib tushmagan. Isroil milliy tibbiy xizmati vakillari Tel-Avivda 2 kishi yengil jarohat olgani, yana bir necha fuqaro pana joyiga ketish yo'lida xavfli bo'lmagan jarohatlar olganini ma'lum qilishdi. Bungacha AQSh prezidenti ma'muriyatidagi manba Washington Eron tomonidan Isroilga ballistik raketa zarbasi berishga hozirlanayotgani haqida ma'lumotlar borligini bildirgan edi. AQSh ma'muriyati vakillari Isroil hududiga bevosita harbiy hujum Tehron uchun jiddiy oqibatlarga sabab bo'lishini urg'ulagan. BMT bosh kotibi Antonio Guterres Eron Isroilga raketalar otganidan keyin qilgan chiqishida eskalatsiya ortidan eskalatsiyani qoralashini aytdi. Bu bas qilinishi kerak. Bizga otash kesim mutlaqo zarur deya urg'ulagan Guterres. Isroilga qarshi hujum Yevropa ittifoqi rahbariyati tomonidan ham qoralangan. Yevrokomissiya raisining o'rinbosari Jozep Borrell Yevropa ittifoqi Eronning Isroilga qarshi zarbasini qat'iyan qoralashini urg'ulagan. Hujumlar va qasoslarning xatarli davrasi nazoratdan chiqib ketishi mumkin. Butun mintaqa bo'ylab zudlik bilan o't ochish to'xtatilmog'i zarur deya qo'shimcha qilgan Borrell X ijtimoiy tarmog'i orqali yoyilgan bayonotida. Uzbekistan Airways aviashirkatining Tel-Aviv Samarkand Toshkent yo'nalishi bo'yicha uchgan 304 reysi bo'ylab parvoz qiladigan uchog'i 1-oktyabr kuni belgilangan vaqtdan 2 soat kechikib kelgan. Aviashirkat matbuot xizmati bu majburiy kechikishni Yaqin Sharq hududida vaziyatning keskinlashuvi va Yaqin Sharq havo hududining bir qismining yopilishi shuningdek parvozlar xavfsizligini ta'minlash zarurati bilan izohlagan. Ma'lumotlarga ko'ra, seshanba kuni soat 8:15 da Tel-Avivdan Samarqandga yo'l olish kerak bo'lgan Boeing 767 uchog'i soat 10:14 ga kelibgina havoga ko'tarilgan. Uchoq Samarqandga 2-oktyabr soat 4:40 da, Toshkentga esa soat 6:16 da yetib kelgan. Parvozda kechikish bo'lmagani taqdirda uchoq Samarqandga soat 2:45 da, Toshkentga esa 4:50 da qo'nishi kerak edi. Avvalroq Ozodlik 1-oktyabr oqshomida Eron Isroil hududiga ballistik raketalar bilan zarba bergan haqida xabar bergan. Mazkur hujum tufayli Tel-Avivdagi Ben Gurion aeroporti bir muddatga yopib qo'yilgandi. 2-oktyabrga o'tar kechasi Isroil va Eron o'rtasidagi mojaro tufayli Eron havo hududi orqali amalga oshirilishi rejalashtirilgan reyslar Eronning Isroilga raketa hujumi ortidan boshqa joyga yo'naltirildi. Seshanba kuni Eron Isroilning Livandagi Hizbulloh ittifoqchilariga qarshi kampaniyasi uchun qasos sifatida Isroilga ballistik raketalar uchirdi. Isroilning qo'shinlari havo hududini yopdilar va aviakompaniya ekipajlari kuchayib borayotgan mojaroga sabab bo'ldi. Flight radar kuzatuvi xizmati vakilining aytishicha, parvozlar iloji bo'lgan joyga yo'naltirilgan va mintaqaviy tirbandlik surati shimol va janubga keng yoylar bo'ylab tarqalib, ko'pchilik Qohira va Istanbulga yaqinlashayotganini ko'rsatdi. So'nggi uzilishlar Isroil va Hamas, Rossiya va Ukraina o'rtasidagi mojarolar tufayli to'xtab qolgan sanoatga yana bir zarba berishi kutilmoqda. AQSh vitse-prezidentligiga nomzodlar Tim Walz va J.D. Vance o'rtasida Nyu-Yorkda o'tkazilgan debatlar o'zaro hurmat va siyosiy muhitda bo'lib o'tdi. Donald Trumpning Joe Biden, keyin esa Kamala Harris bilan bo'lgan avvalgi debatlardan farqli har ikki nomzod bir-biriga shaxsiy hujum qilishdan tiyildi. Vance Trump kampaniyasi uchun muhim bo'lgan masalalar inflyatsiya, iqtisodiyot va noqonuniy immigratsiya haqida gapirdi. Walz esa demokratik platformaning kuchli tomonlarini, ularning sog'liqni saqlash va abort bo'yicha pozitsiyalarini taqdim etdi. Oxirgi so'rovlar har ikki nomzod poygada teng borayotganini ko'rsatmoqda. Bugungi anashular O'zbekiston, Ukraina va Yaqin Sharq hamda butun dunyoda bo'layotgan voqea-hodisalarni Ozodlik sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi kanallarda kuzatib boring. Ushbu video ostiga albatta like bosing va uni tarmoqlarda ulashing. Xayr, omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.